Ayrim firmalarda keçik payt ichki ishlar xodimlari kelib turib, yaqinlarini, qarindoshlarini urib yerlarini buzib ketyapti. Biz 21-asrda yashayapmizmi, 15-asrdami? Buyil bug'doyimizga ham suv bermadi, sholayotganimizni bahona qilgan holda. Ularga oylikni qayerdan beramiz? Klasterdan olinadigan pulga beramiz. A pul bo'lmagandan keyin, klaster bizga pul bermagandan keyin ularga majbur yer beramiz. Biz ham ichki normativ hujjatlarni buzishga majbur bo'lyapmiz. Bankda qiziqtirmaydi u, senga klaster pul beryaptimi, bermayaptimi? Klaster pul bermasa hozir fermerlar uy kuyyapti hammasi. Qayerga murojaat qilish kerak? Bitta najot hujjati Xudodan qolyapti endi, bo'ldi. Hurmatli fermerlar, mana nima bo'ldi endi? Shuncha yillarni kelayotdim, uzatdim, hamma narsamdan ayrildim. Bola chaqasini qaytsin. Eng shu tilagim bularga Xudoydan bor bo'lsa bir bola chaqasini qaytsin. Benim mayır bu ma. Mayırın kolay değil ama mayır zincirlerde. Hayır hep gitken akolu. Bana. Şimdi bunu Kudan oldu bir abunu bir adı. Kıyamatta gepleşemiz Kuda kolası. O şey Yerman planım, Tuman hakimim planım. Da hazır ularda kolda vakalat var. Ularda hazır küçük var. Belki onlarla işinize kalmaz mısınız? Lekin kıyamatta ular bilen gepleşemiz Kuda kolası. Assalomu alaykum. So'nggi yillarda sodir bo'layotgan anomal issiq va boshqa sabablar Markaziy Osiyo mamlakatlarida suv taqchilligini keltirib chiqardi. Xususan Qozog'iston, Qirg'iziston va albatta O'zbekiston. Tolibon Amudaryoning 30% gacha bo'lgan suvini Qo'shtepa kanaliga to'ltib ketishi xavfi O'zbekistonning janubiy hamda shimoliy hududlarida ob-hayot miqdorini keskin kamaytirib yuboradi. Qo'shtepa kanali to'liq ishga tushmagan bo'lishiga qaramasdan Qoraqalpog'istonning asosan boshlanish qismi Amudaryo va boshqa tumanlarda hozirdan suv taqchilligi kuzatilmoqda. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, bu yil tumanda sersuv bo'lgan sholini ekishga norasmiy taqiq o'rnatilgan. Ekilgan sholi maydonlari na rasmiy hujjat, na bir sud qarorisiz egasining ko'z o'ngida vahshiylarcha buzib tashlamoqda. Rasmiylar buni respublikada qishloq xo'jaligi sohasida ortda qolayotgan asosan 3ta tuman, Bo'zatov, Mo'ynoq hamda Taxtako'pirga ruxsat berilgani bilangina izohlashmoqchi xolos. Shaliyevga ruxsat yo'qmi hammaga? Shaliyevga ruxsat yo'q ekan. Bizavursinmi? Shunda. Bizavursinmi? Siz ruxsat olib yetdingizmi? Yo, Paxtaqadami ruxsat yo'q. Paxtaqadami yili shartnoma yo'q Paxtaqa. Qarab turing, Paxtaqadami shartnoma yo'q. Mana shali ana bizim buzavraslar mı ha? Şu komanda buldum ağır. Bo'ldi komanda bo'lgan bo'lsa bizsin. Bo'ldi ketdik. Albatta, yuqorida nomi keltirilgan tumanlarda sholi yetishtirish xalq manfaatini o'ylab qilinayotgan ishdir. Rasmiylarning bu qarashlari katta ehtimol bilan to'g'ri bo'layotgandir. Lekin Qoraqalpog'istonning qolgan tumanlarida bir qancha fermerlar qo'lida ishlayotgan oddiy ishchilar taqdirini ham o'ylash muhim emasmi? Nega o'zimizni qora ko'zlar yurtidan ish topolmasdan krizisga uchrab, noqulay ahvolda ayrim boshqa mamlakatlardan ish qidirishlari kerak? Hozirgi kunda global muammolardan biri suv taqchilligining O'zbekistonga ta'sir doirasi faqatgina Qo'shtepa kanalining ochilishi bilan bog'lash noto'g'ri. Chunki anomal issiq ta'siri ekologiyaning buzilishi, suvning haddan tashqari bug'lanishini orttiradi. Bunga qarshi zarur choralar ko'rilmasa, yillar o'tib mamlakatga qurg'oqchilik xavf solishi mumkin. Qurg'oqchilik sodir bo'lishiga esa hech qachon yo'l qo'yib bermaslik darkor. Alal oqibat suvning qishloq xo'jaligida yetarlicha tejalmasligi oqibatlari ham O'zbekiston sharoitida bora-bora oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha bir qator ishlar qilinishi kerakligini ko'rsatmoqda. Shu uchun ham davlat rahbari 2030-yilga qadar ekin maydonlarini to'liq suv tejaydigan texnologiyalarga o'tkazish zarurligini ta'kidlamoqda. Suv resurslarini kelgusi 10 yillikda mintaqamiz va mamlakatimiz uchun eng dolzarb masala bo'lib qolishi bu haqiqat. Ayniqsa so'nggi 3 yilda qurg'oqchilik
tasiri Amudaryoning quy havzasidagi hududlarda yaqqol sezilardi. Amudaryo uzanında yangi kanal qurilishi oqibatida daryodan mamlakatimizga kelayotgan suv hajmi kamida 15% ga kamayishi bilan bog'liq katta xavf-xatar tug'ilyapti. Bugungi kunda 70% yerlar eski usulda sug'orilmoqda. 60% kanallarimiz betonlanmagan. Shu sababli yiliga 16 milliard kub metr suv bekordan-bekor yo'qotilyapti. Ko'plab fermer va dehqonlarimiz suv tejaydigan texnologiyalarni samarasini tushundi. Hozirgi vaqtda bunday texnologiyalar mana qanday og'ir bo'lmasin 1 million gektarda joriy qilindi, lekin bu yetarli emas. 2030 yilga qadar ekin maydonlarini to'liq suv tejaydigan texnologiyalarga o'tkazishimiz zarur. Buning uchun dalalarga suv yetkazadigan obyektlar fermer va klasterlar boshqaruviga beriladi. Suv yetkazish tizimiga Turkiya, Ispaniya, Xitoy kabi davlatlar tajribasi keng joriy qilinadi. Suv tejaydigan texnologiyalarni joriy qilgan fermer va dehqonlarni yanada rag'batlantiramiz. Agar fermerlar yoki klasterlar o'z hisobidan suv tejovchi texnologiyalar joriy qilgan bo'lsa, 50% xarajat davlat tomonidan qoplab beriladi. 50% xarajat davlat tomonidan qoplab beriladi. Effekt tuz muxbirlari Amudaryo tumanida sodir bo'layotgan vaziyatni o'rganish maqsadida fermerlarga mikrofon tutdi. Fermerlarning aytishicha, ular sholi ekishdan manfaatdor emas, faqat tirikchilik deganlardek qora qozon qaynashi uchun sholi ekishga majbur bo'lishgan. Bunga esa tumandagi Amudaryo Tech klasteri 2022 yilgi hosil uchun fermerlardan qariyb 72 milliard qarzdorligi asosiy sabablardan biridir. Nega deganda klaster pullarni vaqtida to'lab qo'yganida fermerlar yer maydonlariga sholi ekmagan bo'lardi. Sholi ekishdan maqsad bitta. Fermerlar ishchilarga beriladigan maosh o'rniga hosilni sotib pul berishadi yoki tayyor hosilni berib hisob-kitob qilishadi. To'g'ri, undan ortganini shaxsiy jamg'armasiga jamlashadi. Maqsad ham shu, yuqorida aytganimizdek, har kimning qora qozoni bor va u albatta qaynashi kerak. Klaster pul bermayapti. Hokimiyat fermerlarga sholi ekmang, suv bu yil ham kam bo'ladi desa ham ular baribir sholi ekishyapti. Gapga kirmagan fermerlarning sholi maydonlari buzilishi oqibatida katta miqdorda zararlar ko'rilmoqda. Bundan jabr ko'rganlarning ahvoli esa mana bunday. Mana hurmatli fermerlar, mana qani bo'ldi endi. Shuncha yillar kelayotdim. Uzattım. Hemen ersemden ayrıldım. Bala çağırsın ve kaçsın. İn şu tilekim bularga. Kuday denen bağır bulsa bir bala çağırsın ve kaçsın. Benim ayrılma. Mayırın kuday delen mayırsın sizlerde. Xullas vaziyat ciddi. Masalaga yechim topish kerak. Prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umurzakov joriy yilning 7-iyun kuni Prezident Shavkat Mirziyoyevga holat haqida axborot bergan. Bu borada administratsiya rahbari bosh vazir Abdulla Aripovga ham bildirishnoma yo'llagan. Bildirishnomada Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan Qoraqalpog'istonda sholi ekish masalasi bo'yicha 3 topshiriq berilgani aytiladi. 3 kun muddatda prezident maslahatchisi Shuhrat G'aniyev boshchiligida tegishli vazirlik va idoralar mas'ul rahbarlardan iborat ishchi guruh tuzilib, Qoraqalpog'iston Respublikasining asosiy suv manbalariga hamda asosiy turdagi ekinlarni sug'orish grafiklariga ta'sir qilmagan holda sholi ekishni tashkillashtirish, 1 oy muddatda ishchi guruh tuzgan holda Qoraqalpog'iston Respublikasida suv resurslaridan oqilona foydalanish va tumanlarni ixtisoslashtirish bo'yicha 5 yillik dastur ishlab chiqish, Qoraqalpog'iston Respublikasida tumanlarni ixtisoslashtirish, irrigatsiya va meliorasiya tarmoqlarini tiklash va ta'mirlash, kanallarni betonlash hamda suv hisobini yuritish, janubiy tumanlardagi ekin maydonlariga suv tejovchi texnologiyalarni to'liq joriy qilish bo'yicha tegishli qaror loyihasini tayyorlash. Nima demoqchimiz? Davlat rahbarining tegishli topshiriqlari kechiktirilmasdan vaqtida amalga oshirilishi shart va muhim. Video davomida Amudaryolik fermerlarning prezidentga murojaatini taqdim etamiz.
Keyingi chiqishlarimizda holat bo'yicha tuman qishloq xo'jaligi sohasi vakillari bilan tashkillashtirilgan suhbatni ham e'lon qilamiz. Effektus voqealar rivojini kuzatib boradi. Biz Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanida joylashgan fermerlarimiz. Murojaatimizdan maqsad 2022-yilda Amutex Text klasteri bilan shartnoma tuzganmiz. Shartnoma bo'yicha fermerlar tomonidan barcha majburiyatlar ortiq bilan bajarilgan. Lekin shunga qaramasdan hozirgacha Amutex klaster tomonidan fermerlarga 72 milliardga yaqin puli, 72 milliarddan ortiq puli berilmagan. Bu masala bo'yicha bir necha marotaba tuman hokimiyati, prokuraturasi, huquqni muhofaza organlariga fermerlar tomonidan murojaat qilingan. Tuman prokurori, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori, tuman hokimiyati, shaxsan hokimi ana beradi, mana beradi, bugun beradi, ertaga beradi degan va'dalar bilan shu kungacha biz aldab kelmoqda. Suddan yutib chiqib, ijro hujjatlari tuman majburiy ijro byurosida turibdi. Lekin shu kungacha pul undirilgani yo'q. Fermerga hozirgi kunda pul kerak. Paxta buyulga uje ekilib bo'lindi, boshqa dehqonchiliklar ekilgan. Hozirda mineral o'g'it, yoqilg'i uchun hamma narsa muammo bo'lyapti. Bu hammasi kelib pulga taqalyapti, lekin puldan darak yo'q. Bizga na hokimiyat tomonidan, na fermerlar uyushmasi tomonidan, biror kishi tomonidan yordam bermagan shu kungacha. Fermerlar uyushmasi ham faqat quruq va'dalar bilan bizni aldab kelyapti. Bugun olib beradi, ertaga olib beradi deb. Klaster tomonidan esa umuman bir tiyin ham berilgani yo'q shu kungacha. O'sha sudda undirilishi kerak bo'lgan summadan bir tiyin ham undirilgani yo'q. Lekin hozirgi kunda mana dehqonchilar ahvolini ko'ryapsizlar. Paxtaga o'g'it berish kerak, suv haydash kerak, bunga salarka olish kerak, fermer qayerdandir olish kerak bu narsani. Tumanimizdagi bir nechta fermerlar o'zi bankrot bo'lib kiradigan joyiga kirib bo'ldi. Iltimos, mana shu narsani davlat rahbariga yetkazsalaring. Davlat rahbari tomonidan bizga bir o'sha klaster rahbariyatiga ta'sirli chora ko'rib pullarimizni olishga yordam bersa. Bu birinchi masalamiz. Ikkinchi masalamiz hozir Qoraqalpog'iston Respublikasida Vazirlar Mahkamasining qanaqadir qarori chiqqanmish, lekin bizga bu narsani hech kim ko'rsatmagan. Qoraqalpog'iston Respublikasida sholi ekish mumkin emas, faqat 3 tagina rayonga paxta ko'pir Mo'noq, keyin Bo'zatov rayoniga ekish mumkin deb qaror chiqqanmish, lekin bu qarorni bizga biror kishi ko'rsatmagan shu kungacha. Aksariyat fermerlar bahorda hammasi sholi ekkan. Sholi bu har yil ekiladigan ekin, chunki bizning yerlarimiz sho'r bo'lib, bu yerda boshqa o'simlik o'sishi juda qiyin. Bu yil bizam shu bir fermer xo'jaligi, G'ulomali fermer xo'jaligi akamniki sholi ekkandik 15 gektar maydonga. Tuman hokimiyatidan keldi, qishloq xo'jalik bo'limi boshlig'i Bahodir ismli, prokuraturadan kelishdi, ichki ishlardan kelishdi. Sholi ekish mumkin emas deyapti. Nimaga desa, suv tanqisligi muammosi bor. Xo'p, qanaqadir Vazirlar Mahkamasining qarorimi? Prezident qarori bormi? Yo'q, yuqori kengesdi qanaqadir qaror bormisi? Yo'q dedi. Sholni buzamiz deyishdi. Ular o'ylaydi, fermer u 1999-yildagi fermerlar bo'lsa kerak, tushunmaydi deb. Lekin hozirgi fermerlar hammasi o'ngli hujjatlar bilan ishlaydi. Fermerlar to'g'risidagi qonun bor, Vazirlar Mahkamasining qarorlari bor, hammasini o'qiydi shu narsalarni. Biz so'radik, agar noqonuniy bo'ladigan bo'lsa, marhamat bizga shtrafni sanksiya qo'llanglar. Ma'muriy javobgarlikka tortinglar bizni. Ular bu savolga hech qanday javob bera olmadi. Mana kechki payt kelib 2023-yil 1-iyundan 2-iyunga o'tar kechasi mana sholimizni haydab ketgan. Mana ahvoli. Mana ko'rishlaring mumkin. Tuman hokimiyati tomonidan qilingan fermerlarga qilingan bu muruvvat deb bilamiz. Mana 10 gektar joyda ekib qo'yilgan sholini kechasi kelib haydab ketgan. Hozir bu masala yuzasidan tuman ichki ishlar vazirligiga murojaat, ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilganman. Prezident portaliga murojaat qilganman, savdo sanoat palatasiga murojaat qilganman. Lekin hozirgi kungacha frontasidan javob olingani yo'q. Agar sholi ekish mumkin bo'lmasa, marhamat, Vazirlar Mahkamasining qarorini, Jo'qori kengash qarorini, yo bo'lmasa tuman hokimining qarorini bizga ko'rsatib bersin. Lekin shu kungacha biror kishi ko'rsatgani yo'q, faqat og'zaki
og'zaki og'zaki gapda bo'lyapti. Qoraqalpog'iston Respublikasida fermerlar orasida bitta gap yuribdi. Ya'ni o'sha 3 ta tumanda Toshkentdan bir katta bir rahbarni yeri bor ekan, Mo'ynoq nimadir degan. O'shanga suv olish maqsadida qolgan tumanlarda sholi ekishni to'xtatib qo'yganmish. Bunaqa bo'larkan bo'lsak, mana bu yog'imizda 7 kilometrdan keyin Xorazm viloyati. 7 kilometrdan keyin Xorazm viloyati Gurlan tumani yo'lda yoqasida ko'rsatishim mumkin. Polni sholi ekib qo'ygan. 100%. 100% sholi ekib qo'yibdi. Masalan, bizga ekish zapret bo'ladigan bo'lsa, Xorazm ekib qo'yibdi. Oyog'imizda daryoning yoqasida ekib qo'yibdi mana. Azgina yurganimizdan keyin ko'rsatishim mumkin shu masalani. Nimaga faqat Amdaryo tumaniga mumkin emas? Bahorda kim sholi ekkan bo'lsa, hozir tuman rahbariyati tomonidan, shaxsan hokim tomonidan suv bermayapti hech qayerga. Mana 17 aprel kuni may oyida bir nechta marotaba qishloq xo'jalik vaziri nomiga ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat qildik. Bu yil bug'doyimizga ham suv bermadi, sholi ekkanimizni bahona qilgan holda. Bug'doylar har yil 30-40 sentnerdan olargan joyimizdan bu yil 7-6 sentnerdan beryapti. Bug'doyga sepilgan urug' ham chiqmayapti. Elementarni bug'doyga sepilgan urug' ham chiqmadi mana. Bu yil bug'doyni o'rayapmiz, daryo somon chiqmayapti. Endi shuncha boshla fermerni uyini kuydirish shartmi shu narsa uchun? Agar yo'q, mumkin bo'lmasa, rasmiy bitta hokimning buyrug'imi, jo'qori kengashning qarorimi chiqarib bersin, prezident qarorimi yoki bo'lmasa qonun chiqarsin. Mana shu tumanga ofitsialni mumkin emas deb turib ko'rsatib bersin. Biz zakonoposlushni xalqmiz. Hech qachon qonunga zid ravishda ekmaymiz bir narsani. Marhamat chiqarib bersin, biz ekmaymiz. Hozir faqat usni og'zaki bu buyruq. Yana ayrim yuqori rahbarlari, qarindoshlari, yaqinlari ekib qo'yibdi, ularga mumkin, qolganlarga mumkin emas. Ayrim fermerlarda kechki payt ichki ishlar xodimlari kelib turib, yaqinlarini, qarindoshlarini urib, yerlarini buzib ketyapti. Biz 21 asrda yashayapmizmi, 15 asrdami? Yani ikkita fermerda 24 ta oila ishlaydi. O'shandan 4 kishi hozir ketib yubordi. Mana shol buzilgandan keyin traktorchilar ishlamaymiz biz dedi, ketib yubordi hozir. Yana gastarbayterlar ko'payadi. Yana ular Qozog'iston, Rossiyaga ketyapti. Buni kimdir eshitadigan odam bormi? Tuman rahbariyatiga, tuman prokuraturasiga bir nechta marta gaplashdim bu masala bo'yicha. Ular bilan bu temada gaplashish o'zi befoyda. O'shaning uchun iltimos davlat rahbariga mana shu narsani yetkazinglar. Men yana aytaman, bu tuman rahbariyati yo jo'qori kengash vazirlar kengashi raisi Farhod Ermonov degan odam bor. Shu xalqni prezidentga qarshi qo'yyaptimi? Fermerlar to'g'risidagi qonunga, Vazirlar Mahkamasining qarorlariga zid ravishda tuman prokurori, tuman Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori, Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vaziri, Qoraqalpog'iston Respublikasi Soliq qo'mitasi sektor boshliqlariga ko'rsatma jo'natyapti sholi ekmaslik bo'yicha. Bu vakolatidan chekka chiqyapti. Prezidentni qarorlari, qonunlarda bu narsa ko'rsatilmagan. Farhod Ermonov menimcha vakolati O'zbekiston Respublikasi prezidentidan katta bo'lmasa kerak. Uni vakolati. Yili o'ylayapti, Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekistondan oddelni deb o'ylayaptimi? Qoraqalpog'iston Respublikasi faqat O'zbekiston tarkibida, shunaqa bo'ladi ham. Prezident Shavkat Mirziyoyevning qarorlari Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida ham kuchga ega. Mana shuncha fermerni uyini kuydiryapti hozir. Hozir tumanda 350dan ortiq fermer bor. Hammasi sarson. Na bir klasterdan pulni olishga yordam beradi tuman rahbariyati. Na birot fermerga yordam berish o'rniga oyog'iga bolta o'ryapti. Biror bir huquqni muhofaza qiluvchi organ ham fermerni yonidan olayotgani yo'q. Aldab-aldab jo'natavorlari borsang, bugun bo'ladi, ertaga bo'ladi deydi. Hozir bizga klasterdan pulimizni olib bersa, sholi umuman ekmaymiz biz. Marhamat, o'sha paxtadan ko'radigan foydamizga ishlarimizga oylik beramiz. Shular oilasini tebratadi. Hozir iloji yo'q. Paxtadan keladigan pul kelmagandan keyin nima qilish kerak? Tirikchilik qilish kerak-ku, bu yerdagilar ham xalq-ku, biz ham odam-ku, nimadir yeyishimiz kerak-ku bular. Mana shu yerdagi xalq mana sholi bilan kun ko'rardi, mana ahvoli. Mana sindirib haydab ketgan ahvoli. Mana. Endi buni xudoning oldida javobini beradi. Qiyomatda gaplashamiz, xudo xolasa o'sha Ermanov bilan ham, tuman hokimi bilan ham, da hozir ularda qo'lda vakolat bor. Ularda hozir kuch bor, balkim ularga ijoza qila olmasmiz. Lekin qiyomatda ular bilan gaplashamiz, xudo xolasa. To'lqa atvet keladi, ijobiy hal qilib beramiz, unda hech ijobiy hal ko'rmayapti. Hal bo'lgan ishdi. Bizni meni ham mana bunday 4 gektar joyga traktorchilarga Qaratning aytganda Qozog'istonga ketib qoldi bir ikkitasi. Ikkitasi ketdi. 5 ta traktor, 3 tasi qoldi. Shularga ekib qo'ygan sholni
Uçaskavoy geldi yüge, buzamız dedi. Buzman, bu traktörçilerden acırap kalamız, ketip kaladı desem. Yok buzmasak bu mıydı, neçenlik bunda yıkıldı, bunda yıkıldı deyip. Ben özüm demarşka ketiyordum, keçeskip bozuptu. Uçaskavoyumla gaplaştım telefonda. Özüm şu uşa traktörçün tapu veremem buzgan traktörçün. Şunda, ana şunda kokarıp durgan şalını. Sürme şalı, su açmadık. Bizde su kemiydi. Sürme şalı su açılmıydı o? Zak sudan faydalanamız. Bu sürme şalı, bunu buzıştın demeye gereği var. Bunun su açılmasa. Hürmetli prezidentimizin hiçbir kararları bir yerde hiç kanda işleme yaptı. Hakimlik tamamlanam. Şu an bu içki işler tamamlanam. Firmalarda faoliyatını tekamillaştırış, ularga şarait yaratış boyunca bir neşte kararlar çıkarılgan. Mana yakında bir gece 13. günü çıktı karardı. Fermer tadbirkorga tenglashtirilgan. Tadbirkorni faoliyatiga biron bir davlat organini aralashishga haqqi yo'q. Aralashishga haqqi yo'q. Lekin bizni Qoraqalpog'iston Respublikasi rahbariyati, tuman rahbariyati, tuman huquqni muhofaza qiluvchi organlar prezident qarorini 100% teskarisini qiladi. Davlat rahbari shuncha sharoit yaratyapti. Fermerlarga kreditlar masalasida, subsidiya masalasida, lekin bizga ham shu narsalar umuman yetib kelmayapti. Naborot, fermer oyog'iga bular bolta uryapti. Bizni faoliyatimizga aralashmasa bo'ldi, qolganini o'zimiz chiroylab davlat rahbari qo'ygan vazifani chiroylab bajarib beramiz. Bizga suvimizni bersin, suvimizni bersin, faoliyatimizga aralashmasin. Yerlarimizni 100% lazerni qilinglardi, lazerni planovkalarda olib 100% lazerni qildik. Paxtani ham ortiqidan ekib qo'yibmiz ekinmaga. Endi bilmadim bu suvimiz yo'q, mana bug'doyga suv bergani yo'q. Endi 25 sentnerdan bug'doy topshiras, bo'lmasa yer olinyapti degan gapchilar chiqyapti. Eshitdik mana kecha nima bo'lgan, pokaz. Bu yerda yer olinadi degan 25 sentnerdan bug'doy topshirmagan fermer. Qayerdan topshiramiz 25 sentni? Suvni bermasa. Bu bular bilarmakan bu hukumatda o'tirganlar bug'doy yerda suv bilan bo'ladiganini bilmaymagan bular. Bizi tumanda qonun ishlamaydi. Bu yerda shaxslarni vakolati, ularni bir mansabi, xalqqa zulm o'tkazishi ishlashi mumkin. Agar qonun ishlaganda mana shu narsani yerda kelib haydab ketarmini, mana qarang. Qana sud qarori? Masalan, men noto'g'ri ekkan bo'lsam, marhamat fermerlar uyushmasi mana sudga bersin. Ma'muriy qilsin mana, shtraf solsin menga. Keyin buzdursin. Kechasi kelib ichki ishlar xodimlari, prokuratura xodimlari hokimiyatdan kelib turib, majburiy hech kim yo'q paytda buzib ketyapti. Kunduzi kelgan paytda men oldiga chiqdim, kechirasizlar, sud qarorini beringlar dedim, indamasdan ketdi. Shu holatda ketadigan bo'lsa, uzoq bilan 2-3 yil ichida birorta fermer qolmaydi bu tomonda. Hamma hozir o'z yerlarini topshiramiz deydi. Chunki ishchilarimiz ketib qoldi. Traktorchilarimiz o'sha bir 50 sotik, 60 sotik sholi berardik, shunga tirikchilik qilardi. Ularga oylikni qayerdan beramiz? Klasterdan olinadigan pulga beramiz. A pul bo'lmagandan keyin, klaster bizga pul bermagandan keyin ularga majbur yer beramiz. Biz ham ichki normativ hujjatlarni buzishga majbur bo'lyapmiz. Agar klasterda pulini vaqtida shartnoma bo'yicha 31 dekabr kungacha to'lab bersin, qani ko'raman, biror kishi sholi ekmaydi mana shu yerdagi. Ekmaydi-ku agar. Ekmaydi. To'lab bersin sholini. Paxtani pulini biz ekmaymiz. Nima qilamiz boshqa tirikchilik? Masalan, paxtadan keladigan daromad yaxshi bo'lsa, hozir ilojsizlikdan mana shunga kelib turibmiz. Tuman rahbariyati bizni tushunish o'rniga, naborot, bizni oyog'imizga balta urish bilan band. Mana hozir mana shu yerda turgan fermerlarga tuman hokimiyati, ichki ishlar, prokuratura tomonidan endi bosim boshlanadi. Bizni har tomondan ko'vlab, qaysidir buyruqlar, talablarni buzding deydi, suv bermay qo'yadi, mana hozir suv bermayotganga o'xshatib, keladida bizni har tomondan ko'lashi boshlaydi, kamchiligimizni topishi boshlaydi. Biz davlat rahbariyatini olib borayotgan siyosatni 100% qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin biz rahbariyat davlat rahbarini olib borayotgan siyosatini bizga ilib noto'g'ri tushuntiryapti. Mana prezident qancha selektorlarda qatnashganmiz, eshitamiz, fermerlarni qo'llayapti, quvvatlayapti, qancha qarorlar chiqaryapti. Shu qarorlarning ijrosi bizgacha umuman yetib kelmayapti. I teskarisi bo'lyapti mana bu kelgan paytda. Значит, bu yerda kimdir provokatsiya qilyaptimi? Siyosatga qarshi qo'yyaptimi bu yerda xalqini? Tuman rahbariyati o'sha yuqori kengash rahbariyati bilan o'zlari kelishib olsin, bizni tinch qo'ysin. Bizni fermerlarga sharoit yaratib bersin, bizdan hosil talab qilsin. Bug'doyni, paxtani hosilini talab qilsin, hammasini qilib beramiz. Lekin shu yil bug'doyga suv bo'lmadi. Men tuman hokimiyati vakillarini, tuman suv xo'jalik bo'limi vakillarini chaqirib, rasmga tushirib, dalolatnoma tuzib, video syomka qildim. Mana shu narsaga
qo'l qo'yib bering suv yo'qligiga haqiqatan ham desam, Kenja degan familiyasini bilmayman, tuman suv xo'jaligi bo'limi qochib yurdi haftalab, oxiriga suv xo'jaligi vazirligi ishonch telefoniga telefon qilib, vazir o'rinbosari bilan gaplashib, ulardan komanda bo'lgandan keyin o'sha dalolatnomaga qo'l qo'ydi. 2 hafta o'tgandan keyin ungacha bug'doy qurib tugab bo'ldi uji. Bug'doy ekilgandan keyin 2 marta suv ichdi. Ko'karib hosil berguncha faqat 2 marta suv ichdi bug'doy. Bu yerdagilar uy kuyib ketadi. Har birta fermerning orqasida 20 ta oila turibdi bu yerda. Ishchilarimiz, mexanizatorlarimiz, traktorchilarimiz, ular ham uji bu yil bunaqa hosil bo'ladigan bo'lsa, yarim uji Qozog'istondan Rossiyaga ketib bo'ldi. Mehnat migranti bo'lib. Çünkü klasterdan biz pul ololmayapmiz, ularga pul bera olmayapmiz. Bu nima qiladi? Tekinga ishlamaydi-ku, ular ham bola-chaqasi nimadir bilan boqish kerak. Uni ustiga mana yer beramiz. Agar sholik foyda qilasan deb 9 gektar joyga sholik qo'ydik, uni ham kelib hokimiyatdagilar kechki payt kelib haydab ketgan. Bu qayerga murojaat qilish kerak? Bitta najot hujjati xudodan qolyapti endi bo'ldi. Ulug'bek Bojan fermer xo'jaligi raisiman. Men ham Amo Textil klasterdan 300 million so'm olg'im bor hozirgi kunda. Kecha sot bo'ldi, sotda yutib chiqdik, yutib chiqqan bilan bular sushka pul tutamiz deb 96 million pul ushlabdi. Endi shundan 230 million so'm bo'lim barligim. 22 ta paxta ekkanman shartnoma bo'yicha, lekin men yig'ilgan paxtam 35 gektar, 35 gektarni tarbiyalab o'tirman. Kecha buni hozir universitetda ekdik, paxtani o'zi 60 kundan o'tdi, 62 kun bo'ldi-da. Kecha klasterga kelib turib, mana sen kecha suvning pulini bermadik edi. O'tgan yilda nalogimiz to'lanmadi bizda, pul bermagandan keyin. Onda penamini yotdi. Ana svetimizga yana shunday qishda suv oldik paxtaga nasos bilan. Uni ham pulini bera olmadik. Kecha kelib turib, buxgalteriyasi bilan mana hisob kitob qilamizmi sizlarga, qana sizlar bunday o'yinni yaratib berasizlar, men aytdim, ertang suv olishimiz kerak. Suv olat olmasa men suv bermaydi. Bunda vaziyat bo'lib turibdi deb tushuntirib, bizda pul yo'q dedi. Unda limit nengdan bo'lmaydi bo'lmasa, to'qqa pul aytib bera olmaydi bo'lmasa, unda men haqqimdan 30 million so'm pul o'tirib beraman. Hozir desam, bir so'm pulimiz yo'q bizda dedi. Mana biz olgan kreditlar hozir klaster bergan pul orqasidan yopilish kerak, bu yopilmayapti-da. Kreditga penya minyapti. Bankda qiziqtirmaydi u, senga klaster pul beryaptimi, bermayaptimi? Klaster pul bermasa hozir fermerlar uy kuyyapti hammasini. Hozir qarzga botib, uydagi bor yo'q texnikasini, molini, minib yurgan mashinasini sotib, shu bankdan qarz to'layotgan fermerlar bo'ldi. Masalan, klasterga tushuntiryapmiz, ey, biz kreditlarimiz bor, lizingga olingan traktorlar bor. Ular ham o'sha klasterdan kelgan paxtani foydasiga to'lashimiz kerak. Pul bermagandan keyin biz qayerdan olamiz? Mana shu narsalarni bir respublika doirasida bir ko'rib chiqsa bo'lmaydimi? Masalan, davlat klaster bilan qanaqadir shartnoma tuzib, ras klaster bera olmayotgan bo'lsa, davlat hisobidan qoplansin, yoki subsidiya qilsin mana shu narsani. Keyinchalik fermer o'sha narsani o'rniga qo'yadi. Mayli, ma'lum muddatga klaster to'lay olmayotgan bo'lsa, qolganini vaqt o'tgandan keyin biz to'lab beramiz-ku. Fermerda milliarder emas, jami milliard pul topayotgani yo'q. Bir amallab shu qorni to'ysa, o'sha yerda ishlagan 20 ta 25 kishiga oylik topib bersa, shularni oilasini boqsa bu katta gap.